Assalamu alaykum. Qanday sizlar? Yaxshi misizlar? Oy, zo'r misizlar? Moshinga narsa bor edi-da. Keling, olaylik birga. Bu shirinliklar bunga hammasi, bunga berasiz, ha? Sanga hammasi shularni olib kelib. Saxovatli insonlarga rahmat aytasizlar. Shu biz uchalamizda ayam bilan biz sotib o'rgan. Alla. Donasi mana niyatim etmasimda. Onamda Xudoy sana qalqana va qalbini va to'ladash. Niyat qilib o'tirgan, borolgan ish bilan bo'ldi. Men bugun o'zi rais kelib chiqib ketgan deb o'tirib qaydayman. Bizdan qaytmasangiz Allohdan qaytsin. Birlar esa deng bersin. Ishlarimni qilsin. Onlarni ishlab boshlab qo'ydim. Men qara, beton qo'yishga senga kim aytdi beton qo'ydi? Bu uchastka o'zining narsasi siz javob beradi. Jamsh chaqiribdi. Ya, chaqiribsan, menga telefon qilmaysanlar. Uni nima haqqi bor? U senga javob bermaydi-ku. Menga manman, xo'jayin. Klara. Klara. Men ketaman, yaxshi qolinglar. Ishlayapsizmi endi bu yoqqa? Assalomu alaykum aziz muxlislar. Shov-shuv kanali kuzatuvchilari, obunachilari. Sizlar bilan men Gulruh yana ikkinchi videoni tayyorlashga harakat qildim va bu oilaning yoniga keldim. Keyin videolarimizni davomida nima bo'lganini, voqealarni ko'rib o'zingiz guvohi bo'lasiz va izohlarda o'z fikr mulohazalaringizni bildirib o'tasiz. Aziz muxlislar, imkoningiz boricha layklarni ayamang. Bu videoyimiz kengroq tarqalishiga o'z yordamingizni qo'shishingizni so'rayman va iltimos qilaman. Azizlar, sizlardan yana bir iltimos. Shu videoni ko'rayotganingizni faqatgina ikki qo'lingizni duoga ochib, Allohimdan yaxshi bo'lishini so'rashingizni tilab qolaman. Va sizlar bilan videoni davomiyligini kuzatamiz. Qani ketdik. Mana hamma narsani olamiz. Birin-biri. Hozir. Sekingina o'ylari tamom. Kelaman. Assalomu alaykum. Qandaysizlar? Yaxshi misizlar? Oy, zo'r misizlar? Moshinga narsa bor edi-da. Keling, olaylik birga. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Hozir beton qo'yibman. Uchastka edi kana. Ha, ishga boruvdingizmi? Ha, uchastka beton boshlash yaxshi bergan edi-da. Hasan aka bo'lgan edi-da. Ishlaganingiz uchun pul beradimi sizga? Yo'q, bilsin turmaydi. Xizmatmi faqat? Ha, faqat xizmat. Shaqa turganimiz. Ha, shaqa. Hasan aka bugun ertalabga chiqib ketasizlar dedi. Uchastkani borishini qilib berdim. Uchastka aytdi, chiqarib bermayman masalan dedi. To'g'ri uyli joy bo'lguningcha dedi. Shunday dedilar. Ha, shunday. Yuringchi narsalarni olaylik. Bu qanday bola? Bayram qaysi bilan Navruz bayramimiz? Rahmat, o'zlaringni ham. Mana Navruzga keldim. Vaqt Navruz kuni vaqt bo'ladimi, yo'qmi? Ha, ha. Kelingchi, oling. Mana narsalar. Ularizga olib kirsanglar. Narsalarni. Hey, qandaysan? Zo'rmisan? Kiru. Mastum narsalar, xafa bo'lmaysizlar. Ha, mayli chiqsa yo'q. Men buni ham olayim paketni. Onasi. Kecha telefon raqamini beraverasan. Ha, telefonlaringizni olmanman. So'raganlar mana yordam beramiz deb so'rashibdi-da ko'plar. O'shanga. Kerak-da sizlarning nomerlaring. Hozir yozib olaman-da, anunga qo'yaman. Kim birorta telefon qilsa yordam beramiz deysa, o'zlaring bemalol gaplashaverasizlar. Mana bayg'lan tozda ozoda qilib. Ha, bugun oiladan xalaqat toza. Yaxshi, shunday joyda yashashsa ham o'zlari uchun harakat qilib, tozagina ozoda. Hech kim bunday qaragan odam rasvo joy demaydi, tozagina turibdi.
Yaxshi, bo'lmasin, siz hozir ishdan kelayotgansiz-da, uchastkavoydikidan dedingiz. Ha, uchastkavoydikidan, jan, uchastkavoy ishlashga bor, shuni qilib berganingizda. Bor, shuni qilib berdim. Ha, qilib berganingiz, evaziga bu yoqqa olib qolaman deyotganda sizni. Ha, haydattirmayman deyapti. Endi bilmayman. Hasan aka aytdi, chiqib ketasizlar, chiqib ketinglar bizga. Hayotni to'xtang, chiqadi. Uchastkavoyni olib bo'ldi, uchastkavoy aytaveradi, o'zini yo'q qilaman. Turib, to'g'ri bu joyga kelguncha agarda menga yordam kerak bo'layotgan bo'lsa, bo'lmasa pul tushadi, beraman. Uchastkavoyga. Ha, endi yordamda o'zini ham. Yordamda. Zamni qiynab yashatamiz. Kecha aytdingizmi siz bizni men kelganimni ularga aytmadingizmi? Yo'q, yo'q, aytganim. To'g'ri sanasam kallam kirda chiqadi. Uy bu yerdan ukam, bu yerdan onam bo'lishim kerak. Ha. Bitta o'g'lim bo'lsa, shunga ma'lumsizmi? Ha, chiqsi yo'q. Bo'ladi, hammasi sekinlik bilan. Boshqa kira qoling. Mana aziz muxlislar, sizlarning ko'magingizda olib kelgan narsalar. Bu shirinliklar bunga hammasi, bunga berasiz, ha? Sanga hammasi shularni olib kelib. Saxovatli insonlarga rahmat aytasizlar. Faqatgina rahmat aytib, ularni ishiga ming berishini o'zlaring so'raysizlar Allohdan. Endi hammaga kimdir sababchi. Mana birlamchi ro'zg'or nimalarini olib keldim, oziq-ovqatlarini. Tuxum, kartoshka, piyoz, sabzi, non, kema, bu kichkintoyga shirinliklar, choy, makaron degandek. Oz bo'lsa ham ko'p o'rinda ko'rasizlar. Yo'q. Ilohim, nima deydi? Yana ham saxovatli insonlarimiz ko'paysa, ana shu chekini menga beringlar. Men ko'rsatay. Mana aziz muxlislar, saxovatli insonlar, ko'rib turganingizdek cheklari, mana hamma olgan narsalarim. Hammasi mana original supermarketidan oldim. Mana summalari o'zingiz ko'rib guvohi bo'ling va ishonch hosil qilishingiz uchun hammasi. Mana shu chekini o'tkazdim. Jasur, qandaysan? Yaxshimisan? Sizga keyin birorta ish topilsa ham ishlaysiz, ha, to'g'rimi? Qanday bo'lsa? Qaytmaysiz, davlat ishi bo'lsa. O'shanga bir mana bu Qarshi shahrini hurmatli hokimiyat vakillaridan so'rasak, bir mutasaddi tashkilotlardan yordam so'rasak, balki sizni ishga qo'yishimiz ham mumkin. Ko'p kishi ko'rsa. Ha, mana keyin kommentlarda yozishyapti-da bizga. Menga Surxondaryoda yerim bor, kelishsin, beraman ozroq joy deyishgan. Endi Surxondaryoga borishga qanday bormaysizlar yo borasizlar? Uzoqda. Men bo'lib bu yerdan Xudo rahmatli onamni qalbiga chida har o'g'il bo'lib turdi. O'zini aytsam, hali borolganman bu. 5 yil bo'ldi. Borolganman. Qayerga qo'yilganlar o'rningiz? Ishonish aytga qo'yilgan. Iloji bo'lsa, mana shu Beshkent tomondanmi? Yo, mana anaqa kasb tomondanmi? Yaqinroq ham kelib ketishga. Hatto o'z bu arzon. Agar chet uzoqroq joy bo'lsa, ikkitadan masalan 20 ming yoki 15 ming pul olib kelib qo'yardi-da. O'shaning uchun Beshkent tomonidan hech narsa 18 yil bo'lsa, uy bo'lsa, keyin ikkinchi ham qolib o'zimizni tiklab olamiz deydi. Agar nima bo'lsa. Ha, sizlar uzoq joy to'g'ri kelmaydi. Ha, iloji bo'lsa shiyotda bo'lsa. Chunki tanish bilishlaring shaqqa. Shaqqa. Masalan, shiyoda onam ham bor, hali ham nasib bo'lsa maqsad qilib qo'yibman, agar uy joy olsam yonasi bo'lsa, niyatim etmasin bo'lsa, onamdan Xudo bersin, qirqini, bor qalbini, bor tozalash niyat qilib o'tiribman. Bora olganman, ish bilan o'tirib. Mana bugun o'zi
Rayas kelib chiqib ketgan o'tib, haydayman deb. Men aytdim aka, nima qilmayapti-ne, shu uy joy topgunimcha. Hech narsa men o'z bilas qaytarib chiqsam 800 ming so'm bo'ldi, 100 ming so'm. Undan tashqari gaz demaysan, svet demaysan, musor pulichi, hamma qanday soliqchi. Men qaydaman? Masalan, men hokimiyatga obodon ishlatganim yo'q-ku. Men ham uy yo'qligimga, men ham vatan bo'lish kerak, men ham haqqim bo'lsa, men endi bitta balamni, oilamni ko'chaga qo'yib qo'yish. Mayim vicdanımı kabul etmiyorum. Aram imkan ettim yetkence hareket kılıyor. Bana şöyle kurduysam bir topayın. İki bunca kıl. Doğru sana istedim bir çöpü topayın. Doğru. Bana çetke, Rusya'ya taklifle hem çöptü de. İşleşke yordam beramız da yazışıptı. O silahını hazır telefon rakamlarını alıp indi joylaştırganından ki uzlarızga hem çıkardı. Telefonlarını indi eski bu seyem, adli bu seyem ilacı borça işletip qo'yasizlar-da. Agar saxovatli insonlarimiz yordam bersa, yangi telefon ham balkim olarmiz. Ha. Endi ko'proq shu yordamga bog'liqda bizani ishimiz. Shu uchun o'zlaringni, telefonlaringni doim ishlatib tursanglar, sizlarga yordam beruvchi insonlar nima qiladi-da? Telefon qilishadi, yordam qilamiz deyishadi. Shu uchun shu uchun men o'zimni kartamni qo'yuvdim-da kecha. Keyin endi har xil yozishadi-da odamlar. O'zing yib ketishing mumkin deydi, lekin menga sizlarning haqlaringiz kerak emas. Agar sizlarning haqlaringizni yeydigan bo'lganimda bu ishni boshlamasdim va e'tibor ham bermasdim sizlarga. Meni faqat mana shu bolalaring e'tiborimni ko'proq tortgan, keyin oilangiz yaxshigina o'zbek ayoli, o'zbek oilasizlar. Bir yomon o'g'ri nima emas, eng muhimi aqlli, farosatli oilasizlar. Shu uchun diqqatimni tortdinglar-da, shuning uchun men harakat qildim. Shunga o'zlaringni bir nima desam, mana bu saxovatli insonlarga o'zingizni tilaklaringizni aytsangiz. Mana shu pul tashlashibdi-da nimaga kartaga. Shular o'zingizni yaxshi tilaklaringizni aytsangiz, gapirsangiz. Agar imkoniyati yetarli bo'lsa, odamlarga, agar imkoniyati bo'lmasa, yordam berishsa. Bizdan qaytmasangiz, Allohdan qaytsin, birlari esan, men bersin. Ishlarini qizimiz qilsin, ballarini ishlab boshib, omon bo'lsin. Demak, niyat qilganmiz. Bizim mesela manşı vatan kadarı bu işe oraya da bizim kıyılıyoruz da. Bu manşımız olmadı. Yordam gören insanımız yok, yakın insanımız. Hazır ama uzun uzun bana gitti mesela. Şöyle davlat iş verirse işlemem. Demek ki bizim farklı. Mesela obadan veya iki trans mı? Yaman ne kendim, kendimize etsem, tozulaşma. Yok, onunla kolu yapış gereğim, onayım kalamam. Farklı. İş bulsa buldu. İşleyesiz, koçmayasız. Oylayızam işleyediler. Ha, oylamam işleyediler. Oylam bundan keşem olsa nasıl atılıyor? Nasıl olsa yer olsa parmi yakınamıza degen de niyet buldu bize nasıl olsa. Masa iki degen kadar şöyle gittim ise ben oğlum ise sünnet uyum, makul uyum fazla oraya kadar uzun kıynak hoş geldin işler geldi. Yeme içme sana duyumuzun tarzı. Mesela ortam yok, mama, betovalarım, buram tarzı geliyor. Ha, şunçaki sünnet de gelsin de. Ha, şunçaki sünnet duyumuzun o tarzı bana kalır. Yeme içi uyuyge parayı yatırdım. Ne izlaştıysa, ben... Uğurlatıp koydum dediyiz, ha. Şunca nasıl, ben de bulardım. Hiç hayalim giymen yalnız, ha. Uyuyge ya. Ne umidlar bilan, ne azap ko'rmaydi. Muhimi siqilmang, o'ylamang, hammasi yaxshi bo'ladi. Hayot oldinda. Eng muhimi sog'lomsizlar. Shuni o'zi juda ham katta baxtda. Qancha-qancha kasal yotgan odamlar bor. Bemor yotgan oilalar bor. Shuning uchun sizlar shukr qilinglar. Jonlaring sog', omon. Jonlaring sog' ekan, ishlaysizlar, uyli bo'lasizlar hali xalqimizning yordamida. Men bu Qarshi shahri Qashqadaryo viloyatining hokimiyat vakillari bor, ular ham qarab turmaydi. Adolatli insonlar bor, mana partiyalar bor, shu nimaga qaraydigan, qiynalgan oilalarga qaraydigan, shularga ham biz bir
murojaat qilib ko'ramiz. Iltimos sizlardan yordam beringlar mana shu oilaga qiynalib qolgan sharoitida. Hech bo'lmaganda bir 6 sotixmi shahar chetidan bo'lsa ham yer berishga umid qilib qolamiz-da. Mana shu muttasaddi tashkilotlardan birinchi navbatda hokimiyat vakillaridan. Keyin yaxshi saxovatli insonlardan. Mana kimnidir ham keraksiz yotgan joyi bo'lishi mumkin. O'shanga ham borib ishlasa bo'ladi agar aytsa, mana shunday videodan so'ng zora bo'lib qolsa, ish chiqib qolsa, mana shu murojaatlarimizdan keyin borib ishlaysiz ham hali yaxshi bo'lib ketadi. Mani niyatim mana shu jamiyatda nima qiynalgan oilalarni kamaytirish, ga hissa qo'shish niyatim. Shu sizlarday oilalar ko'p. Shu uchun mana shu yaxshi insonlardan, mutasaddi tashkilotlardan so'rab qolamiz, iltimos qilamiz. O'z yordamlaringizni ayamasliklaringizni so'raymiz. Keyin saxovatli insonlarimizdan va saxovat qilayotgan insonlarga hammasiga rahmat. Allohim ularni ishini ming qilib to'ldirsin. Mahallada unda gapga chiqdi. Oilam bilan aytamiz. Chiqamiz esa bir odam telefon qilyapti-da, bu joyda yer bor, mol qol bor, shuni boqasizlar, shesizlar. Shunga esa to'r bersam oilalarni beraman dedi. Keyin nech bo'ldi da? Shu 700-600 bo'lsa pul beraman dedi. Ha. Keyin esa bizam uy joy, mana uy joy qo'shim kerak, mana esa vatanim bo'lish kerak. Dedi. Yaqinda vatan bo'lsa nima qilamiz? Men to'g'risini aytsam, yoshligimdan onam, men, ali, Sherzod aytgan ikkita ulkan bola uydagi. Ana shu biz uchalamizda ayam bilan bizni sotib yuborgan. Alla. O'sha odammi? Yo'q, boshqa odamda, yoshligimizdan da. 11-inchi sinf qizga sotib yubordi. Shundan beri men buraya ishonmayman, nima? Birgina endi esa ishonadigan odamim tepada xudo. Allah qo'l uchirsa, yaxshi insonlar bor. Ko'p yaxshi insonlar. Shunga esa nasib bo'lsa, ha, shu sizni mana sotib olgan, ishlatib pulingizni bermagan ko'p odamlar shunday qilgan. Shu uchun ishonchingiz ham qolmagan odamlarga. Chunki nima desam ekan, mana eng o'zi bizada oddiy odamni. Assalomu alaykum. San telefon qilib nima ko'tarmaysan? Davay, bor mana bu qonun oldiga. Mana rais mana dedi. Borda hozir o'sha yerga bor, ohay bo'lib ketdi-da, oxlaylar. 37 nima? Yo'q, 36 ni. Hokim keladi. Nima, men qara, beton qo'yishga senga kim aytdi beton qo'ydi? Bu uchastka o'zi narsasi uchun javob beradi. Jon chaqir. Ya, chaqir olsa, menga telefon qilmaysan. Uni nima haqqi bor? U senga javob bermaydi-ku. Menga manman, xo'jayin. Ya bega itta hokim keladi, bir hokim. Sobonistaba. Ana o'qida. Hozir rasm uchinsan, mana uni tushdi deb tez bor. Mahalla raisi 100 marta telefon qildi. Bu kim? Bu odam? Shirkat raisi. Shirkat raisi? Ism familiyalari kim? Ism familiyalari kim? Qodirov Hasan. Bu shaxda egasi. Ha, shu. Xos xo'jayiningiz ishga olib ketgan odam-a? Shu odam. Bular hozir olib ketib shaqa turganlaring uchun hamma ishlarni xo'jayiningizga qildiradilar-da, to'g'rimi? Faqat shaqa turganlaring uchun. Turganimizga. Aziz muxlislar, ko'rib turganingizdek, voqeani guvohi bo'ldik. Mana qanday insonlar ham bor. Bu oila oddiy. Shunday ekan, aziz yaxshi insonlar, mutasaddi, adolatli idora vakillari shu oilaga o'z yordamimizni ayamasdan beraylik. Sizlardan iltimos qilib qolaman. Bu oila juda og'ir ahvolda. Agar menga ishonmayotgan bo'lsangiz, o'zingiz ham kelib bir bora hollaridan xabar olishingizni so'rardim. Shu oilani bittagina uyli qilsak, yerli qilsak, mana shunday tashvishlardan zora ertachiroq qutulisharmidi. Aziz muxlislar, mana men videoyimni yakunlab ketish davomimda mana bu boyagi inson kelib Rustamning ayolini urushib baqirib ishlatayapti.
ya'ni daraxtlarni oqlayapti. To'g'ri, men buni mehnat qilayotganini qoralamoqchi emasman. O'zining yashab turgan joyida ishlash yaxshi albatta. O'zining yashayotgan joyini obodonlashtirib turish juda ham yaxshi. Lekin insoniylik jihatidan bu ayolni xo'rlash ham mumkin emas-ku, aziz muxlislar. O'zingiz mana guvohi bo'ling. Клара. Клара. Мен кетемін, жақсы қалыңдар. Ішлейсіз ме енді бұл жаққа? Ha, oqlashga. Ha, mayli charchamang. Mayli, xo'p, sog' bo'ling. Aha, xo'p, yaxshi qoling.